oddiy qalam va 2000 so'm pul bilan ajoyib fokus o'rganamiz. Oldin fokus tomosha qilamiz. Meni qo'limda oddiy 2000 so'mlik pul, pul butun va qora qalam. Yaxshilab e'tibor bering, pulni buklayman, pulni orasidan qalamni solaman. Qalamni bir harakat bilan puldan o'tkazamiz. Ko'rishingiz mumkin, qalamimiz puldan teshib o'tdi. Ana endi qalamni oxirigacha o'tkazib olamiz. Sehrli harakatlar. Qarabsizki, pulimiz butun. Pulimiz butun, juda oddiy fokus. Bu fokusni siz ham ajralasiz. Fokusni qanday? Fokusni aytaman, faqat bir shart, mana shu videorolikka bitta like bosing, kanalimga kirsangiz, shunaqa oson fokuslar bor, kanalimga ham albatta obuna bo'ling. Fokus siri juda oddiy. Fokusni ko'rsatishdan oldin pulni mana bu qismini qalam o'tadigan qilib kesib olish kerak. Va pulni mana bu bosh va ko'rsatkich barmoq bilan kesilgan qismini yashiryapman. Pulni buklayapman, qalamni xuddi pulni orasidan solgandek qilib mana bu joydan o'tkazyapman. Pulni xuddi qalam teshib o'tgandek ko'rinadi. Qalamni oxirigacha o'tkazaman va yana mana bu ko'rsatkich va bosh barmoq bilan bu kesilgan qismni yashirib pulni yoyib ko'rsataman. Fokus siri mana shu edi. Siz ham ajarib ko'ring, albatta sizda ham shu fokus o'xshaydi.